Jonim, Hop, sizga qanaqa etishni bilmayapman. gapiraver. Mana shu yashab turgan uyimizni nomimga o'tkazib bersangiz, xotirjam bo'laman deb o'tdim. Cho'ti, o'zgarib qolsan, tushunmadim. Ko'ngil xotirjam bo'lishi uchun aytyapman-da. Ko'nglingda boshqa gap, tilingda boshqa gap. Yo nima? Hammasi yonimga kelib olib, ish bitmagunjamidi. Nimani tushunmading? O'tkazib berasan deyapman. O'tkazib bermasam, nima qilasan? O'tkazib bermasang, mahallangga borib hali sharmandaga chiqazaman. Hali kechki payt kelgunimcha uyni bo'shatib qo'ygan. Iflos. Hali kuningni ko'rsataman seni. Uyi mana shu uyda shakil, mana mashinasi ham turibdi-yu. Siz Bahodir akamlarning xotinlari bo'lsangiz kerak. Ha, Bahodir akangizlarning ayollari bo'laman. Qani nomard eringiz? 2 yil qiladigan ishini men bilan qilib tashib ketdi. Iflos. Og'zingizga qarab gapiring singlim, manerim haqida gapiryapsiz. Shu ishlarni qilishdan oldin kelib men bilan maslahatlashuvmidingiz? Yeb qo'yganingizdan keyin kelyapsiz. Tushunmadim. Nimani tushunmading? Bilmasang bilib qo'y. Og'zi yopiq baliq qarmoqqa ilinmaydi. Yo'qol uyimdan iflos. Onasi, Sizga Alloh o'zi insof bersin. Oldimizda farzandlarimiz bor. Bo'lmasa o'zim bilardim. Bosayotgan qadamingizni o'ylab bosing. Adasi